Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aka ukalar. Biz syomkalarimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Shohidon chorva bozoridamiz akalar. Videolarimiz yoqdi, bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar akalar. Biz video syomkalarimizni davom ettiramiz. Nech pul aka narxi? 10 million 100 qilishibdi akalar. Aloqa chiqaverasizlar. Telefon nomer qo'yamizmi, qo'ymaymizmi? So'ramiz, ikkita qoldi xolos. Sotib yuborishar ekan. Akalar, qo'ylar tomosha qilaverasizlar. Ina bola, bolasi qo'chqor. Nech pul aka aka buni narxi? Ena bola 7 kam bor. Ina bola 7 million kam bor ekan akalar. Nomer qo'yasizmi, qo'ymaysizmi? Sotib yuborishar ekan akalar. Akalar, qo'chqorlar. Nech puldan aka aka qo'chqorlar? 4,5 dan berib yuborishaverar ekan akalar. Nomer qo'yamizmi? Nomer 90lik 695 57 57 ha? 57 77. Bemalol aloqa chiqaverasizlar mana shu akamizga. Dastavkalar qayergacha bo'ladi aka? Samarqandgacha qilib berishar ekan aka. Orasi bo'lsa bo'ldi, olib boramiz dastlabki. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka. Qo'chqorlarimiz akalar. Qo'zi qo'chqorlar. Nech pul aka aka qo'ylar? Qo'chqorlar nech puldan ekan? Qo'chqorlar nech puldan ekan? 43 dan ekan akalar. Bemalol ko'rib, bittadan like bosib qo'llab-quvvatlanglar akalar. Har kuni videolar chiqarishda davom etamiz. Подпискада bo'lasizlar. Nech pul bo'pti ikkalasi? 43 43 dan sotilibdi akalar mana shu. To'rttasi. 43 dan. Mana shu to'rttasi ketibdi 43 dan. Qo'z qo'chqorlarni udarlar akalar. 10 ta bir qo'ra qilib tashlab qo'yadigan yeri ekan. Aka nech puldan aka? Narxi nech pul aka? 5 milliondan kam. 5 milliondan kam bor ekan akalar. Telefon nomerlar qo'yamizmi aka? 95lik. 95lik 097 097 0101. 0101. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Dastavkalarimiz Bor. Samarqandgacha. Samarqandgacha dastavkalarimiz bor ekan. Kichigi ham bor. Bemalol telefon qilsalaring katta kichik olaverasizlar akalar. Sardarbek qo'ralari ekan. Sardarbek nech puldan ekan? 4 million 800 ming so'mdan. Telefon nomer qo'yamizmi, qo'ymaymizmi? Aytavering. 93lik 776 63 63 aloqa chiqaverasizlar. Dastavkalarimiz bor. Hurmatli obunachilar, Arashan ishqibozlari. Arashan ishqibozlariga qo'ylarni utorlaridan. Narxi nech pul aka aka bo'ladi? 6 million so'mdan aka akalar. Nomer qo'yamizmi? 93lik 3 4 90 93. Aloqa chiqaverasiz. Dastavkalarimiz bor. Akalar, yulduzi borlardan. Qo'ylar kimdan ekan aka? Bizdan bizdan. Nechi puldan aka? Optimmi? Optim. Optim 46 dan kam. 46 dan kam bor aka akalar. Telefon nomer qo'yamizmi? Qo'yamiz. Aytavering. 91lik. 91lik. 353 353 42 62. 42 62. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Dastlabkilarimiz bor. Bor dastlabkasi. Dastlabkilar bor. Dastlabkilar bor. Bemalol aloqa chiqaverasizlar akalar. Yulduzi borlardan aka akalar. Yulduzchali qo'ylar. Qo'chqorlar. Hammasi qo'chqor a buni? Hammasi qo'chqor aka akalar. Serobchilik. Narxi nechi puldan? 5,5 dan kam bor. 5 million 300 ming so'mdan yetkazib beramiz. 5 million 300 ming so'mdan yetkazib berishar ekan vodiy bo'ylab. Telefon nomer 94 94lik 303 303 88 88 00. Baho bo'lyaptimi? Baho bo'lyapti akalar. Mana shu to'rtalasi baho bo'lyapti. Mana shu to'rtalasi baho bo'lyapti akalar. Nechi puldan ketdi? 49 dan sotilibdi akalar. To'rtalasi aka. Mana shu to'rtalasi 49 dan. Qo'chqor aka bular emas. Qo'chqor aka. Nechi puldan narx? 5,5 million so'mdan kam bor. Telefon nomerlar qo'yamiz, qo'ymaymizmi? 93lik 155 27 28. Aloqa chiqadi. Dastlabkalar bormi? Ha, dastlabkasi. Dastlabkalar bor ekan akalar. Qo'chqor bozorini tugatib, Sog'liq bozoriga o'tamiz akalar. Sog'liq tomonlarda aylanib. Hurmatli obunachilar, Arashan ishqibozlari, toza arashanlarimiz sotilibdi. Quloqlarini qaranglar buni. Urg'och sovliqlarimiz, bo'g'oz. Ina bola. Narxi nechi pul aka buni? 9 million deyishyapti ekan. Bolasi sovliq qo'chqor. Sovliq ekan bolasi. Telefon nomer qo'yasizmi? Sotib yuboramizmi? Sotib yuborishar ekan. Sovuq to'taydigan toza taglari. Nechi pul narx? 8 million kam bor ekan akalar. Telefon nomer qo'yamizmi? 97lik 555 57 47. Bemalol aloqa chiqaverasizlar akalar. Dastlabkalarimiz bor a? Urg'ochi aka bular emas. Bo'g'oz. Naq yaqin bo'g'oz ishqibozlariga tavsiya qilamiz akalar. Nechi pul pullari? 6 milliondan so'rab olishaverar ekan akalar. Telefon nomer 94lik 249 36 36. Aloqa chiqishaverasiz. Aloqa chiqaverasizlar akalar. Dastlabkalari bor. Yetkazib berishadi. Bo'g'oz ishqibozlariga akalar. Urg'ochi bo'g'ozlarimiz, bo'g'oz qo'ylarimiz. Bo'g'oz aka bular emas. Bo'g'oz aka hammasi. Pullari nechi puldan? Aka 6 tasiga 6 milliondan deyapmiz. 6 milliondan kam bor ekan akalar. Telefon nomer Telefon nomer 88 88lik 686 686 80 80 70. Aloqa chiqaverasizlar akalar. Dastlabkilarimiz bor. Dastlabki behijolat. Yetkazib berishadi. Bo'g'oz aka bular. Bo'g'oz. Bug'a so'raladi akalar. Narxlari nechi puldan? 8 milliondan. Telefon qo'yasizmi, qo'ymaysiz? Sotib ekanlar akalar. Tozalar akalar.